Opajonlarim, bizani kuzatadigan opa singillarimiz yozda muzdekkina kenggina qilib kiyaman degan, штапель bo'lmasin, sumayadan materialidan bo'lsin degan opalarimiz uchun ustimdagi mana bu ko'ylakni qaranglar. Yenglari shunaqa спущенный, shunaqa chiroyli turadigan asalgina ko'ylaklarimiz keldi. Ketdi, operatorimiz, yaqinroqdan ko'rsatamiz. Shunaqa asal asal расцветка larda, asalgina razmerlarda. Razmerlar nima deyapti, opalar? 60-razmer opalarimiz ham xafa bo'lishmaydi. Ko'ryapsizlar, mana teparoqdan ko'rsatsangiz, mana judayam chiroyli, необычный расцветка lar. Mana bu расцветка larni bitta qaranglar, opalar. Bunaqa asal ko'ylaklarni narxini plyus belgisi orqali bilib olasizlar. Shaxsan direktga o'zimiz javob yozamiz. Materiali sumaya, yumshoq. Mana qaranglar, yuringlar, yaqinroqdan ko'ramiz. Mana bu ranglarni qaranglar. Ranglar nima deyapti bu ranglar, opalar? Razmer 60 gacha.